Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Bizni obuna bo'lib va obuna bo'lmasdan kuzatayotgan qadrli do'stlar. Bugun ajoyib bir videorolik bo'ladi. Siz har doimgidek Sardor Davronov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizda mehmon bo'lib bizni videoroliklarimizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz esa, hozirroq podpisatsiya yoki obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'ying shunda. Eng so'nggi chiqargan qiziqarli videoroliklarimiz sizga tezroq yetib boradi va ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Albatta bittagina like bosishni ham unutmang. Bugun ajoyib bir videorolik bo'ladi. Ko'p Android telefonlarda shunday muammo bo'libdiki, hozir kommentariyada so'rashyapti ko'plar. Telefonni xotirasi to'lib qolib, o'sha chiplar, ya'ni fleshkalar qo'yishga majbur bo'lishyapti. Biz sizga bugungi videorolik telefonni xotirasini qanday qilib to'g'ri taqsimlash, ya'ni telefonni xotirasini ko'tarish deb nomlanadi videorolik. Telefonni xotirasini ichki keraksiz narsalardan to'liq tozalaymiz. Sekretlarini hammasini ko'rsatib o'taman. Va telefonimizga qancha joy ochilganini realni ko'rsatib ham o'taman va telefonimizni xotirasi shu orqali ko'tariladi. Albatta bizga programma kerak bo'ladi. Bu programmani ham ishlatib ko'ramiz. Ushbu programmani veb-saytimiz uzandroid.ru saytida o'tib yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Video tagida silkasini qo'yib qo'yaman, o'tib ko'chirib olib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Avval o'zimizning telefonimizni nastroykasiga kiramiz. Keyin esa bu programmani ishlatib ko'rishni videorolik davomida ko'rsataman. Xullas do'stlar, videorolikni bir daqiqasini ham o'tkazmasdan ko'ring. Videomiz sizga foydasi tegib yo'qsa, bittagina like ni ayamang. Bu like tekin narsa, shunchaki bosib qo'ysangiz bo'ldi. Albatta fikringizni kommentariyada yozasiz. Telefonimizni sozlamalar, ya'ni nastroyka bo'limiga kiramiz. Mana ko'rsatib kiraman o'zimning telefonim nastroykasiga. Hozir realni xotirasidan pamiyatini ko'ramiz. Mana. Xotira bo'limidan hozir hisoblaydi. 1 GB'ga yaqin, 970 MB'ga yaqin joy bor, ya'ni 1 GB'ga yaqin joy bor. Aslida telefonim xotirasi 32 GB, lekin muncha ma'lumotlarim bo'lmasa-da o'zidan-o'zi to'lib qolgan. Xo'p, biz mana shuni hozir tozalashni ko'rsataman. Xo'p, nastroykadan chiqib ketmayman. Nastroykaga kiraman. Ilovalar bo'limi kerak bo'ladi. Albatta hozir telefon o'zidan ham funksiyalarni bajarib bo'l, keyin boyagi programma yordamida ishlatib ko'ramiz va o'pishi qancha joy ochilganligini, qancha telefonimiz joy ochilganligini ko'ramiz. Mana ilovalar boshqaruvi degan bo'limi kerak. O'zichada bo'lsa ham topib olishingiz mumkin. Xo'p, bu yerdan ozgina zagruzka. Misol uchun oddiygina Chrome brauzeri chiqib turibdi. Shuni ichki ustiga bitta bosaman. Xo'p, bu yerdan mana mayberdan ma'lumotlarni tozalash, keshni tozalashni bitta bosaman. Qaytib chiqaman. 265 MB bo'ldi. Shuncha joy ochildi bu. Keraksiz fayllarni xuddi shunday pastga tushib yuboramiz. Megabayt katta-kattalarini xuddi shunday qilib xo'p, o'chirib kelaveramiz. Xo'p, bu yerdan AliExpress ma'lumotlarni tozalash, keshni tozalashni bosaman. Xo'p, bu yerdan browser ma'lumotlarni tozalash, keshni tozalash. Shunday qilib, telefoningizdagi ana shunday megabayti 100 megabaytdan oshiq bo'lganlarni o'rtacha, agar vaqtingiz ko'p bo'lsa, bemalol hammasini qilib chiqishingiz mumkin. Aynan mana keshni tozalashni bosib chiqaman. Xo'p. Shuni o'ziga ham hozir anchagina joy ochildi. Bo'ldi. Ana shunday katta-kattalarni shunday qilib chiqqanimizdan so'ng, boyagi programma yordamida endi kiramiz. Bu programmaga aytganimizdek, videodagi silkasi bo'ladi, saytimizdan o'tib yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Videoni tagida tushunmaganlar uchun o'sha opisaniyada skachat programma deb shu ko'k yozuvli narsa bo'ladi. Ko'k yozuvni ustiga bitta bosasiz va sayt orqaga kirish orqali yuklab olasiz. Bu yerga kirganingizda, bu programmaga yuklab olib kirganingizda xuddi shunday chiqadi. Bu yerdan Clay Anne bitta bosamiz. Kutib turamiz. Ko'plar aytadi, bu lahatron, bu narsalar bo'lmaydi deydi. Hozir realni mana telefonimda hozir boya ko'rgan bo'lsangiz 970 MB joy qolgan edi. Qani? Hozir menga hech qanday rasm yoki video, o'zimni shaxsiy narsalarimni biror narsaga ham teginganim yo'q. Mana Clayam deb bosam, buni chiqqandan keyin telefonni zaryadi ham kam qolibdi. Bo'ldi, mana bu kliyanni bosganingizdan xuddi shunday holat chiqadi. Bu yerdan
boshqa narsaga teginishni hojat yo'q. Shu holatda har zamon kirib, 2-3 kunda kirib, mana shu klient deb tozalab qo'ysangiz bo'ldi. Bu programmadan chiqib ketamiz umuman nastroykamizga qaytib kiramiz va endi qancha joy ochilganligini ko'ramiz. Bu realniy narsa, mana bu ilovlaringizdan kirib o'sha kechlarni tozalab chiqsangiz ham anchagina joy ochiladi. Bu telefonni katta o'sha mana ko'rdingiz-a? Do'stlar, 8 GB'dan 8,5 GB'ga yaqin joy ochilmoqda. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lmoqdasiz. Bu realni bor narsa, faqatgina amalga oshirib diqqat bilan bajarib ko'rish kerak. Ko'plar negativ yozadi kommentariyaga, do'stlar. Bir negativ yozishdan oldin salgina o'ylab ko'ring. Ko'plar shundayda kommentariyaga, masalan, birinchi kommentariyaga tushib qaraydi. Kimdir negativ yozgan bo'lsa, сразу negativ kommentariy bildiradi. Pozitiv fikr bildirib, like bosib qo'ygan bo'lsa, u ham like bosib qo'yiladi. Do'stlar, siz birovni izdan ergashmang. Siz o'zingiz shaxsiy fikringizni, mana shu haqdagi shaxsiy fikringizni kommentariy izohlarda birovdan ko'chirmang. O'zingizni kelib chiqqan holda fikringizni yozib qo'ying. Yomon bo'lsa yomon deng, yaxshi bo'lsa yaxshi deng, ishlagan bo'lsa ishlading, ishlamagan bo'lsa ishlamadi deng. Bu mana o'zimni shaxsiy fikrim, do'stlar. Video yoqsa bittagina like'ni ayamang. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Xullas do'stlar, keyingi video roliklarida ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.